ro'mol o'rash usulimni o'rgatishni boshladim. Hammaga va'da qilgan edim, mana qizlar juda ham ko'pchilik xafa bo'lib, istoriyamga yozibsizlar, o'rgatmadingiz deb mana boshladik. Qizlar bitta tarafini kalta, bitta tarafini uzun qo'lasizlar, xuddi menga o'xshab, i orqasini shunaqa qistirib olasizlar. I mana mana bu holatga keladi, mana orqasini ham ko'rdinglar. Ikkin bir yot kalta